Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Oldinlari suzilma yurish odating edi. Keyinroq esa suzilib yurishga odatlanding. Sen bilan bir uyda yashaymiz. O'rtog'imga yomon baho berishlarini istamayman. Bonu Layloga qarab dedi. Bu nimasi? Endi bu xonimchaning yo'rg'ida yuramizmi? Nima? Bu men haqimda bilmaydimi? Biladi. Unga hammasini aytib berganman, dedi Laylo. Fotima Bonuga jiddiy nigoh bilan dedi. Jinsimni o'zgartirganman deb, endi buni bahona qilma. Inson yaxshi tarafga ham o'zgarishi mumkin. Sen o'zingni ishontirib qo'ygansan. Bunaqada sen men bilan qanday qilib bir uyda yashaysan? Sen fahsh qilmas ekansan. O'zing xohlab jinsingni o'zgartirmagansan. Aslida eng buyuk gunoh lutfbozlikdan keyin jinsni o'zgartirish hisoblanadi. Allohga qilingan eng buyuk isyonlardan biridir. Sen esa unday emassan. Eng muhimi pushaymonsan. Buning qanday ahamiyati bor? Juda muhim ahamiyati bor. Axir sen tavba qilgansan. Baribir nima bo'lganda ham men endi sen men bilan yurishga uyalmaysanmi? Men gunoh ishdan qaytgan, tavba qilgan insondan u qanday bo'lishidan qat'iy nazar uyalmayman. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Lekin tavba qilmay, fahsh ishida davom etganlar bilan bir joyda yashamayman. Fotima Bonuga juda g'ayrioddiy tuyulgan edi. Layloga qarab so'radi. Bu nimasi Laylo? Odam ham, bunaqa bo'lishi mumkinmi? Bu qiz dindormi? Javobni Fotimaning o'zi berdi. Ha, dinsiz emasman, ammo boshqa narsa so'rama. Bonu asabiylashib ketdi. O'zing hamma narsani so'raysan-ku. Sen o'zing haqingda gapirib bersang ham, menchalik sharmanda bo'lmaysan, Bonu. Bonu battar qiziqib so'radi. Sen ikki karra jinsingni o'zgartirganmisan, uyalasan? Fotima uydan ketganiga mana 5 oy to'lgan, lekin bu 5 oy unga 5 yildan ham uzoq tuyulgan edi. Endi uning dunyosi, hissiyotlari ostun-ustun bo'lib ketgan edi. Ko'rshapalakka o'xshagan kechani kunduz deb o'ylaydi. Fotima o'rtoqlari Laylo, Nejla va Bonular bilan birga yashashga kelishib olishgach, Galatasaroy litseyining orqa tarafidagi ko'chadan uy topishdi. Xarajatlarini barchalari birgalikda to'laydigan bo'lishdi. Avvaliga uyni saranjomlab jihozlashdi. 3 xonali va kattagina zali bo'lgan bu uyda 4 qiz o'zlarining erkin yashashga bo'lgan istaklarini nihoyat birgalikda amalga oshirishdi. Uyga ko'chib kelingan kunning ilk kuni Laylo barchaga taklif kiritdi. Dugonalar, kelinglar, bugun hamma o'z hayotini gapirib bersin. Bir-birimiz bilan yaxshilab tanishib olaylik. Biz endi bir oila bo'ldik axir. Xohlasangiz, men boshlab berishim mumkin. Bu taklifni barchalari qabul qilishgach, Laylo so'zini boshladi. Men izmirlikman. Yaqinda 18 yoshim bilan xayrlashdim. Oilada 3 farzandmiz, ya'ni 3ta qizmiz. Dadam temir tijorati bilan shug'ullanadilar. Bu o'qishga dadamning qistovi bilan kirdim. Litseyni bitirganman. Universitetga kirish uchun tayyorgarlik ko'rmoqchiman. Uy kulgi bilan to'ldi. Nega desangiz, Nejla va Bonu giyohvandlar o'qiy olmasliklarini juda yaxshi bilishar edi. Navbat Nejlaga keldi. Men bursalikman. 19 yoshdaman. Oilada 2 farzandmiz. Dadam bizni tashlab Germaniyaga ketgan. U yerda jozibali olmon ayollarini ko'rgach, onamni tashlab ketgan. Onam fohishalik qilib meni o'stirgan. Men bo'lsam, fohishalikni emas, manekenlikni tanladim. 3 kundan beri erkak qo'li tegmagan yosh qizman. Fotima hayratdan dong qotgan edi. U o'zining imom otasini or nomusli onasi haqida gapirib berishga o'zidan or qilayotgan bir paytda Nejla tamoman uyat hissini unutib, fohisha onasini behijolat gapirib bergan edi. Xonani yana qahqaha ovozi to'ldirdi. Endi Galbonoga keldi. Men azaldan ayol qilib yaratilgan anqaralik yosh qizman. Hammalari yana kula boshlashdi. Bonu bunga e'tibor bermay gapida davom etaverdi. Otam degan onamni bir suyuq oyoq sababli tashlab ketganida mening onam fohishalik qilib kun kechirgani yo'q.
Nejla xandon otib gapga aralashdi. Asalim, u ishni o'zing qilyapsan-ku. Bonu bu gapga asabiylashib ketdi. Og'zingga qarab gapir. Jahlimni chiqarsang ayab o'tirmayman. Aytib qo'yay, men nomusli ayolman. Hozir tuppa tuzuk boshliqning qo'l ostida ishlayapman. Giyohvand ham emasman. Nimaga o'qimagansan? Meni yo'ldan urishdi. Ayol kishiga o'xsharmishman. Ko'cha-ko'yda menga gap otadiganlar yo'ldan ozdirdi. Demak, aslida ayol ekanman-da dedim. O'sha paytlarda unaqangi operatsiyalar juda shuhrat qozonayotgan paytlar edi. Butun boshli mamlakat shu haqda gapirar edi. Men ham aldandim. Bilsam, onam qiz bolalarni juda yaxshi ko'rar ekanlar. Ammo onam juda ko'p ko'z yosh to'kdilar. Yolvorib so'radilar. Men esa quloq solmadim. Operatsiya qildirib ayol bo'ldim. Navbat Fatimaga yetib keldi. Otasining imom ekanligini aytsam ekan. Yo'q, aytmayman. Ehtiyot bo'lishim kerak. Mening ham ustimdan kulishadi deb o'zi hikoya to'qiy boshladi. Aslida Istanbullikman. Otam fabrikada ishchi, onam esa modelyer. Ikki farzandmiz. Maniken bo'lishimni ota-onam o'zlari istashgan. Litsey bitiruvchisiman. Universitetga tayyorgarlik ko'ryapman. Nejla savollarini ichida tutib tura olmadi. Istanbullik bo'lsang, unda nega uyingda yashayvermaysan? Fatima bunday savolni kutmagan edi. Haligi uyda ko'pchilikmizda. Shunga u yerda siqilib ketaman. Ikkita farzandmiz deding-ku. Qaytaga bu yerda ko'pchilik emasmizmi? Hech qaysi yolg'onchi gapirgan gapini yodida uzoq saqlab tura olmas edi. Shuning uchun bir kun kelib, albatta yolg'oni fosh bo'lar edi. Ammo Fatimaning yolg'oni o'sha zahoti yuzaga chiqdi. U esa bir yolg'ondan qochaman deb ikkinchisini to'qidi. Uyda oyimning maniken dugonalari, dadamning ish joyidagi do'stlari bilan qadam qo'ygani joy qolmaydi. Shunga uyda yashamaslikka qaror qildim. Fatima bu gaplarni aytayotib, uydan ketgan ilk kunini ko'z oldidan kechirdi. Otasining oqargan sochlari, ishga kelganida kotiba unga otasining uni qidirib kelgani haqidagi xabarini esladi. O'shanda go'yo butun boshli dunyo boshiga qulab tushganday bo'lgan edi. Soatlab o'ziga kela olmagan edi. Keyin esa otasining ko'ziga ko'rinishga jasorat topa olmay uydan ketgan edi. Bir necha kun tanish bilishlarining uyida tunagan, keyin esa bir nechta qiz birgalashib ijarada yashayotgan edilar. Ismini yana almashtirishga majbur bo'lib qolgan Fatima xayolga cho'mib qolgan edi. Bonuning ovozidan o'ziga keldi. Demet, nimaga bunchalik o'ylab qolding? Nejla kulib gap qo'shdi. Anavindan ko'proq tortvorgandirdi. Fatima bu ismga o'rganishi ancha qiyin bo'layotgan edi. Ba'zan juda sovuq tuyulayotgan edi. Birdan Nejlaning gaplarini eshitib qoldi. Bu nima deganing? Men uni ikkinchi martasida tashlaganman. Sal qolsa hayotimni zaharlar edim. Nejla suyunib ketib yana so'radi. Chindan aytyapsanmi? Qanday qilib tashlading? Yaxshilab o'ylab ko'rdim. Qaysi giyohvand sog'lom va baxtli hayot kechirgan? Bundan tashqari o'limga guvoh bo'ldim. Haligi sen taniydigan Salima bor-ku, eski manekenlardan. O'sha bir marta urushib ham qolgan ekansizlar. Shunday qilib, o'shaning uyida edik. Ikkinchi marta o'sha zaharni ichgan edim. U yerdan o'ynab kulib chiqdik. Ertasiga o'lim xabarini eshitib, hayratdan qotib qoldim. Dozasini oshirib yuborgan emish. Militsiya xodimlari ham o'shanda yonida bo'lganlarni topamiz deb qolsa bo'ladimi? Ancha vaqt qo'rqib yashadim. Keyin bu zaharni umuman og'zimga olmaslikka qaror qildim. Bonu gapini bo'ldi. Men uni og'zimga olmayman. Shaytonga ergashib fohishalik qildim, lekin keyin tavba qildim. Yaxshiyamki, meni giyohvandlikka mubtalo qila olishmadi. Lekin qanaqangi vijdonsiz odamlara bizni o'ldirish uchun tuzilgan tuzoq u. Yaxshiyamki, u tuzoqqa ilinmadim. To'g'ri aytasan. Bizni o'zimizga aytmasdan o'ldirishga intiladiganlar bor. Qarassa, bizni urushlarda yenga olishmadi. Endi bu yo'lga o'tishdi. Laylo ham ularga qo'shildi.
Demak, biz ham o'zligimizni yo'qotib, ularga aylanibmiz-da. Fatima Layloning gapini eshitib lol qoldi. Agar seni podiumlarda moda namoyishlarida ko'rmaganimda, dindor qiz deb o'ylardim. Juda chiroyli gap gapirding. Yo'g'e, qo'ysang-chi, juda dinsizlashib ketmaymiz-ku axir. Lekin diniy siyosatdan nafratlanaman. Bono gapni davom ettirdi. Mendan so'rasang, men ham xuddi shunday. Dinga ishonaman-ku, dindorlikka qarshiman. Laylo giyohvand modda qabul qilgani uchun bir nimalar deb aljiray boshladi. Bo'ldi-da endi. Bu nimasi? Masjid qilib yubordinglar-ku bu yerni. Din, dinsizlik, shu narsalarni gapirmanglar. Gapirgan sayin odamning ichini zulmat qoplaydi. Nejla bu gapga hayron qoldi. Uni bunga nima aloqasi bor? Hech tushuna olmadim. Aloqasi bor. Mening ichimni zulmatga aylantiryapti. Vassalom. Bono ham jim tura olmadi. Iye, manavining gapini qaranglar. Nima, sendan so'raymizmi endi? Bir dindan, sal turib ichkilik, sevgi muhabbatdan gaplashamiz. Senga hisob berishimiz qolgan edi. Laylo Bonoga qarab qolgach, keyin uzr so'rab dedi. To'g'ri aytasizlar. Bu gaplarning menga qanday ta'sir qilishini sizlar qayerdan bilardinglar? Davom ettiraveringlar. Mavzu allaqachon o'zgarib bo'lgan edi. Oradan ko'p o'tmay bir odam kelib Nejlani olib ketdi. Sal turib, Layloning ham yigiti kelib, ular ham chiqib ketishgach, uyda Bonu va Fatima yolg'iz o'zlari qolishdi. Bonu miyasiga kelganini so'ray boshladi. Sening yigiting qachon keladi? Fatima avvaliga o'zini eshitmaganga olib, kundaligiga yozishda davom etaverdi. Fatima hammasidan charchagan edi. Kirgan yo'lining oxiri bahayr bo'lmaydiganga o'xshar, ammo u bunga ahamiyat bermaslikka harakat qilar edi.